Yana bir obyektimizdan video lavha bo'lishmoqchimiz. Bu obyektimiz ham Luchoy sistemida qilingan. Shogirdlanishiga baho berib qo'yasizlar, hammasi akkuratni bir tekisda turibdi. Luchoy sistemi trubalar tortib bo'lingandan keyin to'pli pol uchun pokelan solib tayyor qilib qotirib qo'yilgan. Pokeyin ustidan gidro para barrier solingan. Buni afzalli tarafı stashkanın şirasını o'zida saqlab qoladi. Keyin ikinci vazifasi mana tayyor razmetkalar bor, to'pli pol tashish uchun qulay qilib ishlangan. Mana mana bu oralarini ochib ketilgan sababi ustidan takkerni urib qo'ymaslik uchun ehtiyotini qilib ketilgan. Mana ishimizga baho berib qo'yasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib qolasizlar.